aman aman aman. Aziz til tomoshabinlar, barchangizga alo kayfiyat tilaymiz. Eslatib o'tamiz, bugun 14 mart sanasi. Aynan bugungi sana bilan aloqador bo'lgan salomlaringiz, tabriklaringizni ijtimoiy tarmoqlarda biz tomon yozib yollashingiz mumkin. Dasturimizning davomli qismida albatta o'qib eshittiramiz. Hozir esa biz yuqorida ta'rifini keltirgandik, o'z kasbini sevuvchi insonlardan birlarini studiyamizga taklif etsak. Albatta, bunday insonlardan biri varikoz kasalligi bo'yicha shifokor Farhod Umarovni taklif qilamiz. Marhamat. Aman aman, bu aman aman, bu aman aman, bu aman aman, bu aman aman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Erta tongda uyg'onib yetib keldingiz. Rahmat. Rahmat. Bayramingizlar bilan. Rahmat. Doim shunaqa go'zal odamlarni kayfiyatini ko'tarib turuvchi alo. Rahmat. Erta tongdan biramida yaxshi kayfiyatda. Yaxshi gapiram, yoqadi. Albatta. Dastur bizga xush kelibsiz. Rahmat. Farhod aka, bugun biz dastur avvalidan o'z kasbiga sadoqat bilan yondashish, kasbini sevish haqidagi mavzuni ko'tardik. Va siz ham shuncha soha turganda bejiz bu yo'nalishni tanlamagansiz. Keling, dastlab mana shu kasbingizga bo'lgan muhabbat tarifidan bugungi suhbatimizni boshlasak. Endi birinchi navbatda kasbni tanlashda juda katta hissa qo'shgan narsa bu ota-onam. Nimaga desangiz, bizga oilaviy shifokor bizga. Ularning ta'siri bo'lgan demak siz. Albatta, albatta bo'lgan ta'siri, chunki yoshlikdan shu uylarga kasallik kelardi. Biz shaharda emas, rayonda, qishloq sharoitida turgan biz. Otam xirurg bo'lgan, onam akusher-ginekolog bo'lganda va u paytlari ko'p-ko'p bemorlar uyga ham hattoki kelgan. Shu bemorlarni ko'rgandan keyin ularni bizlardan ota-onam qilgan ishidan mamnun bo'lganini ko'rib, shu kasbga o'sha yoshlikdan havas boshlandi. Havas boshlandi. Demak, yoshlikdan kim bo'lishingiz ma'lum bo'lgan ekanda qisman. Ayrim paytlarda albatta boshqa kasblarni ham o'ylab ko'rganimizda, lekin bu aytgandek, barcha o'sha yurakda, qalbida bo'lmasa va shu kasbingizni sevmasangiz, boshqacha bo'lardi. Varikoz kasalligi haqida so'ramoqchi edik. Varikoz kasalligining turlari bormi? Uni kelib chiqishi sabablari qanday? Keling, shu haqida to'liqroq gaplashsak va hurmatli teletomoshabinlarimizga ham o'zlarini qiziqtirgan o'sha o'zlarini qiynagan savollariga javob bersak. Albatta. Avvalambor aytib o'tishim kerakki, varikoz bu surunkali kasallik. Bu kasallikni asosiy sababi bilish kerakki, nasldan o'tgan yuzaki venalarimizni devorlari va klapanlari zaifligi. Va yomon tarafi shundaki, hariga aytganingizdek, varikozni o'zining darajalari bo'ladi. Boshlang'ich darajalarda bu faqat kasallik kosmetik, ya'ni xunuli beradi xolos. Ayollarga, ayniqsa ayollar kishilar. Ayollarimiz. Erkak kishilarimiz bunga e'tibor ham bermaydi. Vaqt o'tgan sari bu kasallik faqat rivojlanadi, ortga qaytmaydi va eng afsuski o'sha katta darajalarga borgandan keyin venalari, o'sha tomirlarni devori qisqaruvchi qobiliyati yo'qolgani uchun, klapanlar ishlamagani uchun o'sha yuzaki tomirlarda qon chuqur venalarga yurmasdan shu yuzaki venada to'planib surunkali vena qon yetishmovchiligiga olib keladi. Va afsuski bu nafaqat hayot tarziga xalaqit beradi, oyoqqa xunuk ko'rinish beradi, hayotga xavf tug'diradigan asoratlar, ya'niki mana aytib o'tishim agar mumkin bo'lsa aytib o'taman, eng yomon asoratlardan biri shu tomirlarning ichida tromb hosil bo'lish. Tromb bu qonni yuvishi. O'z-o'zidan yuzaki venalarda tromb hosil bo'lsa xavfli emas, lekin afsuski yuzaki venalarimiz mingta joyda chuqur venalar bilan bog'liqlik joylari bor. Va shu asosiy tomirga tromb tushadigan bo'lsa, afsuski yomon asoratlarga olib keladi. Eng yomon taraf shundaki, biz mana statistikani ham ko'rib boramiz. O'zbekistonda birinchi o'rinda yurak qon tomir kasalliklari xastaligidan o'lim yuqori. Mana yaqindagina statistika bo'ldi. Navoiy viloyatida bu ko'p ekan va shulardan endi yurak xastaligidan, miya qon tomir xastaliklaridan keyin o'sha tromboemboliya legishna arteriya deydi, ya'niki o'pka arteriyasini tromboemboliyasi ko'p o'sha sababi varikoz bo'ladi. Jarrohlik amaliyoti bilanchi qaytarsa bo'ladimi bu kasallikni? Jarrohlik amaliyoti bilan oldin qaytarardi. Hozir xudoga shukurki 21-birinchi asrda turyapmiz va 10tadan ziyod zamonaviy usullar chiqqan va xudoga shukurki O'zbekistonda bu hamma zamonaviy usullar qo'llaniladi.
kasalligini qaytarsa bo'ladi va o'sha ishdan chiqqan kasal tomirlarni bartaraf qilsa bo'ladi. Butunlay bartaraf qilsa bo'ladi. Lekin shuni aytishim kerakki, u kasal tomir bartaraf bo'lgandan keyin biz oldindan ayta olmaymiz. Qolgan sog' tomirlarda o'sha nasldan o'tgan zaiflik bormi, yo'qmi va har xil hayot davomida bo'ladigan omillar evaziga boshqa tomirlarda ham varikoz rivojlanishi mumkin. Doim shunaqa bir solishtiraman, chunki meni sinim va ammalarim stomatolog bo'lgan. Bu kasallik og'iz bo'shlig'idagi kariyes kasalligiga o'xshaydi. Ya'niki siz bitta tishingizni davolashingiz mumkin. Va stomatolog uni yaxshi davolab beradi. Kerak bo'lsa mana hozir implantlar chiqqan. Lekin stomatolog ayta olmaydi, boshqa tishlaringizga o'zingizga qarab yurmasangiz, u ham kariyesga uchrashi mumkin. Shuning uchun fursatdan foydalanib aytishim kerakki, afsuski va yana bir afsuski bizani respublikamizda odamlarimiz shu varikoz kasalligini dori-darmonlar bilan, malhamlar bilan davolashga qiziqadi. Va eng achinarlisi mayli odamlar bo'lsa ham doktorlarimiz ham shunga shifokorlarni ongini oshirishimiz kerak. Maqsad shu bo'lish kerak. Yaqindagina biz har yil klinikamiz doktorlar, xodimlari malaka oshirishga chet elga boradi. Riga shahrida bo'ldim. O'zi shu flebologiya, ya'niki varikozni davolashni Rigada o'rganganman. Bu 2009-yildan boshlab. Va 2015-yildan beri bormay qoldim. Sababi ozgina vaqt bo'lmadi, keyin koronaviruslar bo'ldi. Va shu yil borganimdan keyin u yerda 10 kun yurdik. Va eng qizig'i o'sha varikozni og'ir formasi ko'rinmadi. Ya'niki nechta kasallik kelgan bo'lsa, yo'q, erkak og'ir forma yo'q. Yo'q, erkaklar ham, ayollar ham keladi, endi boshlang'ich formada. U nimalarga bog'liq? Sog'lom turmush tarzi. To'g'ri ovqatlanish menimcha. Albatta, albatta. Mana men shuni uyalmasdan ustozimga borib so'radim. Iltimos, menga shuni tushuntiring nima desangiz, biz qiynalib ketdik. Birinchidan bizda bu soha mutaxassisi nisbatan kam. O'zbekistonda deyarli 25% aholi varikoz bilan kasallangan, og'ir formalari bilan. Hali yengil formalari deyarli 50% odamlarda uchraydi. U aytdiki, bu sizlarni aybinglar dedi. Ya'ni menga aybi to'nkadi, nimaga desangiz, faqatgina o'sha og'ir formalarini davolash bilan o'zingizlarni band qilasizlar. Kasallikni profilaktikasini, ya'niki oldini olish bilan shug'ullanmaysizlar. I odamlar odamlar mayli o'zingizlarni hamkasblinglar ongi bilmaydi shu kasallikni davolash usullari, profilaktikalarini to'g'ri aytyapsiz. Mana masalan biz Rigadan keyin Parijga uchib bordik. Afsuski ko'p odamlarimiz ham yaxshi hozir borib chet ellarni ko'rib kelyapti, lekin shu kasb egasi bo'lgan uchun men ham e'tibor beraman. Yosh bo'lsin, qari bo'lsin, ertalab chiqsangiz ko'chalarda hamma yuguradi. 1 gram ortiqcha vazni yo'q. Va shu narsa albatta va albatta kasallikni oldini olishga, profilaktikasiga va yengil formadan og'ir formaga o'tishini oldini oladi, tabletkalar emas. Endi Farhod aka, varikoz bilan kasallangan insonlarda taomlanishda cheklovlar bo'ladimi? Varikoz bilan kasal bo'lgan bemorlar birinchi navbatda to'g'ri o'zini ovqatiga iste'mol qilgan narsalarga e'tibor berish kerak. Chunki mana homiladorlik bitta omildan biri bo'lsa, ortiqcha vazn, kam harakatchanlik bu varikozga olib keladi. Albatta. Undan keyin shu ichki qotiradigan ovqatlar, ya'niki quruq ovqatlar, fast foodlarimiz ich qotgandan keyin o'sha qorindagi bosimni oshirib, oyoqdagi venalarga nazar solmoq. Demak, haddan ziyod kuchanish ham o'sha varikozga olib keladi. Albatta, albatta. Bu olib keltiruvchi omildan biri. Ya'niki sabab emas, lekin omil bo'lishi mumkin. Shuning uchun iloji bo'lsa, odam o'zini vazniga qarash kerak. Yegan ovqatlarida ko'proq kaloriya emas, balkin o'sha kletchatka deymiz, narsalari ko'proq bo'lishi kerak. Meva sabzavotlar. Meva sabzavotlar, vitaminlar, ayniqsa o'sha C vitamin, vitamin D, magniy bilan boy oziqalarni ko'proq yeyish kerak bo'ladi. Va bundan ham eng muhimi, yana va yana takrorlayman, ko'p harakatchanlik bo'lishi kerak. Ya'niki mana biz aytamiz, doim bizga kelgan konsultatsiyaga bemorlar farqi yo'q, varikozi bormi, yo'qmi uni kuniga odam kamida 7-8 km tez yurish kerak. Endi shu 7-8 kilometrdan 4 kilometrini 1 soatda bosib o'tish kerak. Ana shunda biza nafaqat varikozni, balkin oyoq kasalliklar, yurak, tomir kasalliklarini profilaktikasini qilgan bo'lardik va shuni
halkımızga tushuntirish kerak. Tez yurish kerak. Albatta, albatta. O'rinli tavsiyalar bo'ldi. Nafaqat bu kasallik bilan og'irganlar uchun, balki bizni tomosha qilayotgan barcha teletomoshabinlar uchun. Biz umumlashtirgan holda shuni aytishimiz mumkinki, bir kasallik boshqa bir kasallikni keltirib chiqarishi mumkin. Va ularni oldini olish uchun esa biz sog'lom turmush tarziga albatta rioya qilishimiz kerak. Bu juda muhim narsalar. Va sizga bu tavsiyalar uchun tashakkurimizni bildiramiz. Studiyamizni ko'rib juda ham xursand bo'ldik. Tongingiz xayrli bo'lsin.